Assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar. Sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan navbatdagi videomiz bu Bruce mashinasini R5E varianti, ya'ni avtomat, avtomatdan keyin yana ham ichi kuchaytirilgan bo'lsa, bu full deyiladi, ya'ni o'ta kuchli degani. Hali qiziqchasiga olib aytganda, aka kuchaydi degani bu. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, R5E modelimizda hamma yog'i knopkaga o'tgan, ya'ni mana bu yerda turadigan chokdik otda kichik qiladigan ham o'sha bu yerda knopkaga o'tgan. Bu modeldan beriladigan zakripkasi ham hozir knopka orqali o'tib qolgan. Mana bu tomonda o'sha knopkasi 3 tali turibdi. Ekranda qo'shimcha narsalar bor, ya'ni mana 3 u 6 turgan narsa bu chokdik otda kichikligi. Chokda xolasiz Chunchi ko'paytirib ketaveras, eng balanti 5 mm'dan. Chunchi tian. Eng pasi. Chunchi tian. 1 mm. 5 01 mm'gacha chiqadi. Buni ham shu ovozini o'chirib qo'ysiz bo'ladi. O'chdi mana ovozi, o'chirdi. Endi yaxshi bo'ladi, to'g'risi. Hadi bir narsa qisilib gapirib turursa ham bo'lmaydi. Ichki tomondagi mexanizmi mana hozirlarga eshitilmayotgandir, lekin menga eshitilyapti. Chokdik otdagi chiqilayotganda ham ichida o'zini mexanizmi ishlab turadi har doim. Boshqa mashinkalarga qaraganda buni qulay tarafi mana hozir matoni qo'yaylik. Lapkani ko'tardik. Lapkani ko'targanimizda boshqa brenddagi mashinalar, ya'ni o'zini bundan oldingi pokoleniyadagi mashinalarga qaraganda, bu mashinkada shum yana ham ozaytirilgan. Ya'ni buni ichida avtomatik holatda ishlaydigan o'sha magnitli klapanlari bor, o'sha ochilib yopiladigan, shuni hisobiga zakripkalar sharaq-sharaqqat ovoz chiqarar. Bunda endi keyingi undan keyingi 5 shumli mexanizmlar qo'yilgandan keyin shu narsalar hozir juda oddiy bo'lib, pastda eshitilmaydigan darajaga kelgan. Taqiqat yapti, tikayotganini ko'rayotgan bo'lsangiz. Endi mana mana shu turishda men zakripka beryapman. Eshitilgan yo'q. Yaqindan olib sizga ko'rsatadigan bo'lsam, mana tikib ketyapti. Endi mana shu tikish jarayonida mana zakripkaning ovozini eshitib ko'ringlar. Hech qanaqa o'zgarmaydi. It tugagandan keyingi zakripka beradigan joyi ham ovozi ham yo'q hisobida. Orqa tomoni zakripkani berib tugatdi. Mana bu tomoni oldidan mana o'zi chizka qilib qo'ygan. Endi bu mashinkamizning qo'shimcha yana boshqa funksiyalari bor. Hozir sizga o'sha funksiyalarni tushuntiraman. Qo'shimcha funksiyalari chokni katta kichik qilish, ya'ni bu qaychini o'chirib yoqish yoki boshqa funksiyada turganda oddiy chokka olish. Mana ulari o'sha tikib ketayotganingizda bu hali traktor qilib tikib beradi. Ya'ni bitta joyda o'zida 2 marta 2 marta qadam tashlab ham tikadi. Hozir sizga o'sha funksiyasini ko'rsatib beraman. Mana hozir buni bosdik. Xuddi o'sha funksiyada turibdi. Endi hozir tikayotgan joyida qanchalik darajada buni shumi bor, ovozi bor, shuni hammasini o'zingiz ko'rib, eshitib turasiz, guvohi bo'lasiz. Xo'p, lapkani ko'tardik. Materialni qo'ydik. Mana endi hozir tikib ketyapti mana. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, bu yerda hozir boshqa pastdagi chokka qaraganda tevadagi choki sal qalinroq, ya'ni 2 marta 3 marta tikilgan bu yerda. Mana xuddi shu ko'rinishda endi bu tomondagi funksiyasini yana ham boshqacha qilib o'zgartirib turib 5 bo'ldi, 5 ga qo'ydik. Bu tomondagi tikilayotgan matoyimizni endi ko'ramiz. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, ya'ni bir 4 sm, 3 mm, 4 mm'dan keyin zakripka berib ketyapti. Mana ora-orada tikib ketyapti. Bu mashinkamizning qulay tarafi spes formalar tikayotganingizda asosan o'sha choklariga juda nagruzka tushadigan joylarda xuddi mana shu funksiyasidan foydalanib turib qisalaring,
yana ham zo'r bo'ladi. Yana boshqa joyiga qo'yamiz hozir. Razmerlarimizni o'zgartiramiz. Mana 10 yo'q 8 qilaylik. 8 ga o'tdi. Bunda endi oralig'i uzaydi mana. Nariginisida 5 ga qo'yganimizda mana ikkita chokning orasi, ya'ni 5 ta qadam bo'lsa, bunda endi deylik 8 ta yoki 10 ta qadam bo'ldi, ora-orasi mana uzoq bo'lyapti. Juda zo'r ishlashlari yaxshi. Tavsiya qilaman, olinglar, foydalaninglar. Sexdagi sizga xizmat qilayotgan mashinkalarni almashtiradigan vaqti keldi deb o'ylayman. Bu mashinkamiz narxi 580 dollar. Ishlashlari zo'r. Buni yog'i o'sha bundan oldingi videomizda mashinkalarga o'xshab pastida turadi, oddiy. Mana. Paddomda ichida turmaydi, u paddomi pastda bo'ladi, o'ziga yopishtirilmagan. Buni ham yog'ini 6 oyda almashtirib tursangiz, inshaalloh sizga bo'lmadi deganda eng kami 10 yil, 15 yil xizmat qiladi inshaalloh. Savol va takliflar bo'lsa, bemalol kommentariya yoki bo'lmasa telefon raqamimiz orqali murojaat qilishingiz mumkin.